Hamma so'ragan ikki xonali kvartiramiz chiqdi. 6 etajda, короче, дом da, gazi bor, lifti bor, тёплый пол bo'lgan, dokumentlar 100% tayyor. Подписка tashlab qo'yasiz, tushuntirib o'taman sizlarga, xudo xohlasa. Xalqim girdik, обзор ni boshladik. Beramiz прихожка miz. Beramiz санузел imiz. Beramiz tualet, санузел, tualet отдельный, beramiz zalimiz. Manzilni tushuntirib o'taman. Экстренный shoshilinch mayson yonida, Shavatni bo'yinda. Dokumentlar 100% tayyor. Рассрочка berilmaydi, joy oldingizga o'tadi, kredit yoki naqd bo'ladi. Naqddan ustida gaplashamiz. Beramiz oshxonamiz. Uchuvchilar gap turibdi, тёплый пол bo'lgan. Bunda o'ndan bayrak qator aka. Bu yoqda issiq, sovuq suv, отопление sini uchuvchilar ham tayyor. Kelasizlar, kadastrlar tayyor, oldingizga o'tadi joy. Bu yerimiz esa bir yana bir спальный xonamiz. Bir спальный xonamiz. Bu yonimiz zal. Mana. Bu yerimiz zal. Bu yerimiz, bu yerni donat qo'ysangiz bo'ladi. Kvadrat pulini aytib o'taman. Kvadrat puli 6 million 900 ming so'mdan, 75 kvadrat, общий summasi chiqadi. 17 foizdan chiqadi. 20 yilga beriladi. Xohlasangizlar 1 yilda to'lasangizlar 19 yil go'yadi. Masalan, 1 yilning ichida ko'proq to'lab qolsangizlar, oylik to'lov ham kamayadi, ana pul ham kamayib boriladi. Nomerlarni pastda qo'yaman: 87lik 607 87 87 998 87 607 87 87. Naqd pul ustida gaplashamiz. Xohlasangizlar subsidiyani chiqarib beraman, xohlasangizlar birlamchiga, xohlasangizlar 50 million bilan chiqarib beraman. Muammosi yo'q joyni. Shuning gaplar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.